Bu akalar nima bo'lyapti batda? Voy mashaalloh. Siz uchun eng arzon narxda kam rasxod holatda narsa topib qo'ydim. Buni qarab turinglar. 500 litrgacha suvni qaynatib berar ekan, apparaturalari ichida hamma yo'q ichida borasiz. Bitta guy chaqasi atrofini quyib qo'yasiz, narxi 1 million so'm butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berilar ekan. Pechki ishqibozlariga o'sha mashhur Instagram, YouTube, TikTokda ko'ryapsizlar, 600 ming, 650 mingdan qo'yishyaptimi? Siz uchun 500 mingga qo'yib beramiz. Farg'ona viloyati Yazovon shahrida turibdi. Drabilkalar 2,5 million, 2 million 600, 2 million 800 ming sotilayotgan drabilkalarda akalar siz uchun 2 million 400. Ha, bor yana 2 million 300 ming so'mga qo'yib beramiz. Videodan uzoqlashing, bitta tirs laykni bosing, to'lov videosi YouTube kanalimizda Bozor Shamolida. Nimaga bu 2 million 300 mingdan bu aybi bormikin buni arzon qo'yapti deyotgani? Tomon deyap soling. Tomon deyap, tomon. Hurmatli akalar, chorvadorlar, xudo xolasa barchasini ma'lumotini berdik. Atala qaynatadigan pechkasini, drabilkasini, to'liq videosini YouTube kanalimizga Bozor Shamoliga tortganmiz. O'tib aloqaga chiqasizlar. 91 lik kodi bilan 302 0501. Bugun erta indin 1 yil qachondir ko'rsangiz ham, aka internet tarmog'ida ko'rdim deb aloqaga chiqasizlar. Narxi 2 million 300 ming so'm dastavka bor, 1 million so'mga butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor, 500 ming so'mga vodiy doziga kelishilgan holatda dastavkasini qilib beramiz. Aloqaga chiqasizlar. Hammaga rahmat.